Har bir homilador ayol bilishi kerak bo'lgan uchta asosiy tavsiya. Uchinchisiga diqqatli bo'ling. Homiladorlikka tayyorgarlik ko'rishdan 6 oy ilgari fast foodlarni hamda gazli ichimliklarni iste'molini to'xtating va to'g'ri ovqatlanish ratsioniga rioya qilishni boshlang. Chunki homilador ayol organizmida depo to'liq bo'lishi juda muhim. Ikkinchisi, homiladorlikni dastlabki 6 haftaligida virus o'choqlaridan uzoqroq turishga harakat qiling. Ya'ni turli tadbirlar, to'y hashamlar, tug'ilgan kunlarga borishni biroz kamaytiring. Chunki 6 haftalikdan boshlab yurak urishi boshlanadi va aynan yurakdagi nuqsonlar 6 haftalikka qadar rivojlanib ulguradi. Uchinchi eng ahamiyat berishinglar kerak bo'lgan asosiy tavsiyamiz bu kalsiy preparatini homiladorligingizni har qaysi trimestrida iste'molini to'xtatmang. Kalsiy hech qanaqasiga bachadon bo'yniga ta'sir qilmaydi, uni qotirib qo'ymaydi va tug'ruq jarayonini qiyinlashtirmaydi. Aksincha, kalsiy iste'mol qilishingiz og'ir gestozlarni oldini oladi va homiladorlik davrida sizda arterial qon bosimini normallashtiradi.